davomida Toshkent davlat sharqshunoslik universitetida amalga oshirilgan loyihalar, xalqaro hamkorliklar, ilmiy-amaliy konferensiyalar, talaba hamda o'qituvchilarning faoliyatiga doir so'nggi yangiliklar, bularning barchasi haqida haftalik dayjestda so'z boradi. Oliygohimiz tashabbusi bilan Turkiyaning Anqara shahrida Mahmudxo'ja Behbudiy Turkiston jaridchilik harakati mavzusida xalqaro konferensiya tashkil qilindi. Dasturni shu mavzu bilan boshlaymiz. Turkiyaning Anqara shahriga amalga oshirilgan tashriflar doirasida professor Gulchehra Rixsiyeva boshchiligidagi universitet vakillaridan iborat delegatsiya Ankara Hachi Bayram Veli universiteti va Turksoy tashkilotiga tashrif buyurdi. 21-oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun munosabati bilan universitetimizning madaniyat saroyida qadding va qadring baland bo'lsin ona tilim mavzusida tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Xuddi shu sanada oliygohimizda talabalar amaliyotini tashkil qilish, ularni ish bilan ta'minlash yuzasidan Kafil sug'urta aksiyadorlik jamiyati bilan uchrashuv tashkil qilindi. Mazkur uchrashuv doirasida talabalarga kompaniyaning sug'urta bozoridagi o'rni, uning bugungi faoliyati va kelajak istiqbollari haqida atroflicha ma'lumotlar berildi. Tadbir yakunida Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti hamda Kafil sug'urta aksiyadorlik jamiyati o'rtasida memorandum imzolandi. Joriy yilning 21-22 oktyabr kunlari Janubiy Koreyaning yetakchi global ta'lim va madaniyat kompaniyasi Visang Education universitetimizda rasmiy tashrif bilan mehmon bo'ldi. Ushbu tashrifning asosiy maqsadi O'zbekistonda koreys tilini ommalashtirishga qaratilgan bo'lib, delegatsiya a'zolari oliygohda koreys tilini o'qitish bo'yicha barcha ma'lumotlar bilan tanishib o'tishdi. 2025-yil 21-oktyabr kuni Toshkent shahridagi Gyeongkook Milliy universiteti va Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti bilan hamkorlikda xalqaro talaba yarmarkasi tashkil etildi. Tadbirda Koreyada o'qish istagida bo'lgan talabalar, ota-onalar va ta'lim sohasi vakillari ishtirok etdilar. Yarmarka davomida ishtirokchilarga Koreyada tahsil olish imkoniyatlari hamda Toshkentda ochilishi reja qilinayotgan koreys tili o'quv markazi haqida batafsil ma'lumot berildi. Bundan tashqari 23-oktyabr kuni Pekin shahar ta'lim ishlari boshqarmasi bilan hamkorlikda universitetimizda Pekinda ta'lim mavzusida ta'lim ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Mazkur ko'rgazma O'zbekiston hamda Xitoy o'rtasida ta'limga doir hamkorliklarni kuchaytirish, talabalarga almashinuv dasturlari haqida to'liq ma'lumot berishga qaratildi. 2025-yil 24-oktyabr kuni oliygohimizda respublikamiz bo'ylab keng miqyosda davom etayotgan Ma'rifat ulashib loyihasi doirasida ma'naviyat va ilm ahli vakillari bilan uchrashuvlar tashkil etildi. Joriy yilning 8-noyabr kuni soat 10:00 da oliygohimizning madaniyat saroyida Ma'rifat maydoni nomli ko'rik-tanlovning saralash bosqichi bo'lib o'tadi. Ushbu tanlovda ishtirok etishni istasangiz, 12 talik jamoa shakllantirib, tyutorlaringizga murojaat qilishingiz mumkin. Shunday qilib, dasturimizning navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Oliygohdagi turli loyihalar, yutuqlar va xabarlarni haftalik dayjestda e'lon qilishni istasangiz, quyida berilgan manzillarga murojaat qilishingizni so'raymiz. Xayr, salomat bo'ling.